Qadimgi yer sayyorasi dahshatli maskan bo'lgan. Bunga sabab esa albatta dahshatli sudralib yuruvchilardir. Bu g'aroyib hayvonlar yer yuzida 160 million yil hukmronlik qilganlar. Lekin ular yolg'iz emas edilar. Ular bilan birga boshqa turdagi jonivorlar ham umr kechirishgan. Ular hattoki eng ulkan dinozavrlar bilan ham raqobatlasha olganlar. Bularga misol qilib suv ostida yashovchi ulkan yirtqichlardan tortib gigant odamsimon maymunlarni ham keltirish mumkin. Qadimgi davrning eng kuchli va eng qo'rqinchli hayvonlar bilan tanishishni istaysizmi? U holda biz bilan sayohat qiling. Bahaybat ayiqlar. 300 kilogrammli grizli ayig'i bilan to'qnashish dahshatli oqibatlarga olib kelgan bo'lar edi. Bahaybat arktodoslarni bir tasavvur qilib ko'ring-a. Bu ayiqlar hozirgi grizli ayiqlaridan 3 barobar katta bo'lganlar. Ma'lumki, kalta tumshuqli bu ayiqlar 300 kilogrammgacha vazn bosganlar. 4 oyoqda turganlarida ularning bo'ylari 1,5 metrni, orqa oyoqlarida tik turganlarida esa 4 metrni tashkil qilgan. Bu esa ularning qadimgi odamlardan ancha baland bo'lganligidan dalolat beradi. Arktodoslar 11 ming yil ilgari muzlik davri iqlimi o'zgarganligi tufayli yo'q bo'lib ketganlar. Shunday ekan, qadimgi odamlar bu mahluqlar bilan uchrashganlar. Lekin eng qo'rqinchlisi ularning bo'ylari emasdi. Arktodoslarning panjalari juda ham mustahkam bo'lgan. Buning ustiga ularni yugurish borasida ortda qoldirishning iloji bo'lmagan. Ushbu jonivorlarning yugurish tezligi soatiga 64 kilometrni tashkil etgan. Arktodoslarning hid bilish va ko'rish qobiliyatlari ham takrorlanmas bo'lgan. Shu sababli ham ular juda xavfli sanalganlar. Ular ulkan bizonlar va tanballarga hujum qilgan chog'larida 12 santimetrli tishlari o'ljaga xanjardek sanchilgan. Arktodoslarning baquvvat jag'lari esa o'ljaning suyaklarini osonlik bilan maydalagan va ular suyak ichidagi mazali ilikdan bahramand bo'lganlar. Ushbu jonivorlarning jag' suyaklari hujum paytida 1 santimetr kvadrat joyga 140 kg bosimni tashkil qilgan. Hozirgi grizli ayiqlarning tishlari esa 1 santimetr kvadratga bor yo'g'i 81 kg ga to'g'ri keladi. Bundan ko'rinib turibdiki, arktodoslar hozirgi grizli ayiqdan 3 marta kattaroq va 2 marta kuchliroq bo'lgan. Magalaniya. Ma'lumki, kaltakesaklar xurkak va sudralib yuruvchi kichkina jonivorlardir. Ularga duch kelib qolsangiz, uning qo'rquvdan qochib ketganligini ko'rasiz. Lekin 2,5 million yil oldin hammasi boshqacha bo'lgan. Chunki o'sha davrda yer yuzidagi eng katta kaltakesaklar yashagan. Ularni esa Megalaniya deb atashgan. Uning uzunligi 7 metrni, og'irligi esa 2 tonnani tashkil qilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, bitta shunday kaltakesak o'rtacha avtomobil vazni bilan teng og'irlikka ega bo'lgan. Eng so'nggi Megalaniya esa 50 ming yil ilgari o'lgan. Qadimgi avstraliyalik odam ushbu kaltakesakni uchratgan degan ma'lumotlar ham mavjud. Paleontologlar ushbu gigant kaltakesaklar kattaroq hayvonlar va xaltali jonivorlar bilan oziqlanganlar deb taxmin qilishmoqda. Lekin ular injiq bo'lmaganlar. Sudralib yurganlari tufayli qushlar va ularning tuxumlarini ham baqqos tushirganlar. Ular qayrilgan tishlari va baquvvat panjalari tufayli ov qilishda qiynalmaganlar. Keng yelkalari esa muvozanatni saqlashda va tezlikni ta'minlashda yordam bergan. Megalaniyalar 1 soniyada 3 metr masofani bosib o'tganlar. Boshqa farazlarga ko'ra, ular biz taxmin qilganimizdan ham ko'ra qo'rqinchliroq bo'lganlar. Bu siz uchun g'alati eshitilishi mumkin, lekin ularning hozirgi kundagi qarindoshlari jag' suyaklarida zahar saqlashlari bizga ma'lum. Agar megalaniyalar ham shunday qurolga ega bo'lgan bo'lsalar, ularning jag'laridagi zahar o'ljaning tomirlaridan qon ketish jarayonini tezlashtirgan. Qon bosimini tushirib, butun tanani falaj qilgan. Megalaniyalar sudralib yuruvchilar turkumiga mansub jonivorlardir. Shunday ekan, ular komod echkemarlar kabi zaharli bo'lishlari mumkin. Agar shunday bo'lganida, ular eng bahaybat zaharli sudralib yuruvchilar hisoblangan bo'lsa kerak. Ya'ni ulkan, tezyurar va zahar purkaydigan kaltakesaklar. Xavfli qushlar.
6 million yil ilgari juda ham ulkan qush yashagan. Uni Argentavis deb atashgan. Bu yirtqich mavjudotlar Argentinada yashaganlar va ular eng ulkan qush hisoblangan. Ularning og'irligi 70 kilogrammgacha bo'lgan. Bu esa o'rtacha odam vazni bilan teng degani. Qanotlarining uzunligi 7 metrni tashkil qilgan. Bunisi esa kichik samolyotdan biroz kichik. Uning bosh suyagi shu qadar katta ediki, ular odamning yelkalaridan da kattaroq bo'lgan. Lekin shunday ulkan qushlarning uchishi mumkinmi? Olimlarning aytishlariga qaraganda, Argentavislar hozirgi burgutlarning eng dastlabki ajdodi bo'lgan. 6 million yil ilgari Miocena o'lkasining iqlimi issiq bo'lgan va yerdan ko'tarilayotgan issiqlik oqimi qushlarni yuqorida ushlab turgan. Ularning o'limiga esa iqlimning sovib ketishi sabab bo'lgan. Argentavis Teratarnitel qushlar oilasiga mansub bo'lgan. O'zbek tiliga tarjima qilganda u mo'jizaviy qush degan ma'noni anglatadi. Ular soatiga 70 km tezlikda uchishlari, ov qilishayotgan hududni tez nazoratdan o'tkazishlari va o'ljani 3,5 km'dan sezishlari mumkin bo'lgan. Doryaspis. Doryaspis o'z davridagi eng vahshiy hayvonlardan biri bo'lgan. 350 million yil avval baliqlar sekin suzganlar va ularning yirtqichlardan himoya qiluvchi qurollari bo'lgan. Lekin Doryaspislarning ostki jag'larida uzun paypaslagichlar bilan o'ralgan tixsimon shoxlari bo'lgan. Ushbu qurol bilan ular qisqichbaqasimonlarni loy ostidan chiqarganlar. Bu paypaslagichli qilich haqiqatan ham qo'rqinchli bo'lgan. Uning burnidagi bunday tikansimon a'zo baliqning suzgichlarida ham bo'lgan va ular yo'lida uchragan narsani kesib ketavergan. Doryaspislarning uzunligi 30 cm, vazni esa 0,5 kg teng bo'lgan. Ularning hajmi kichik bo'lganligi tufayli ko'zga tashlanishlari qiyin bo'lgan. Bu esa ularga kutilmaganda hujum qilish imkoniyatini bergan. Lekin ularni qisqichbaqasimonlar yaxshi fahmlashgan. Bu davrlarni qadimshunoslar baliq asri deb ataydilar. Vahshiy mezozavrlar. Bizni ko'p asrlardan buyon qo'rquvga solib kelgan dengiz mahluqlari haqida ko'plab farazlar mavjud. Ulkan tishli dengiz mahluqlarini ovlash uchun sho'ng'igan ovchilarning ortlariga qaytmaganlari haqida ko'p eshitganmiz. Balki siz Loch Ness mahluqi haqida ham eshitgandirsiz. Lekin u mavjud emas-ku. Hozirgi kunda dengiz mahluqlari mavjud emas, lekin 299 million yil ilgari ular yer yuzida yashagan. Ularning ko'rinishlari esa shunday bo'lgan. Gavdalari uzun, jag'lari esa o'tkir tig'li tishlarga to'la bo'lgan. Tanalarining tugash qismida esa suzgisimon dum joylashgan. Ular dinozavrlarga o'xshasa-da, bu turga mansub bo'lmaganlar. Ular sayyoramizdagi eng birinchi suzuvchi reptiliyalar bo'lgan. Uzun tumshug'ida bir qator bo'lib joylashgan tishlari o'ljani sanchib olishga mo'ljallangan. Suzgich simon uzun dumi esa suvda yo'nalishni tezlik bilan o'zgartirishiga yordam bergan. Bu hayvon haqidagi o'y-fikrlar esa dengizchilarda qo'rquv paydo qilgan. Mezozavrlar 1 metrdan sal kattaroq hajmda bo'lganlar. Yer yuzidan ular 2,5 million yil ilgari yo'q bo'lib ketganlar. Ulkan yalqovlar. Yalqovlar yoqimtoy bo'ladilar. Bu aniq. Ushbu momoq va katta-katta ko'zli biozor hayvonga boqqaningda yaratganning hayratlanarli bir ijodini ko'rasan. Lekin ularning ajdodlariga bunday baho bera olmaymiz. Bu megateriya. Ular Janubiy Amerikada taxminan 5 million yil ilgari yashaganlar. Va ular 250 million yil ilgari mamutlar davriga kelib, yer yuzidan yo'q bo'lib ketganlar. Ular katta bir fil bilan teng bo'lganlar. Amerikadagi megateriyalar bu turning eng kattasi bo'lishgan. Ularning vazni 4 tonnagacha yetgan. Orqa oyoqlarida tik turganlarida esa bo'ylarining uzunligi 6 metrni tashkil qilgan. 4 oyoqda turganlarida esa 2 metrgacha yetgan. Bu ulkan hayvonlarning orqa oyoqlarida harakatlana olishlarini hisobga olsak, ular eng katta 2 oyoqli mavjudotlar bo'lganlar deb aytish mumkin. Va ular hozirgi yalqovlardan 800 marta katta bo'lganlar. Qandaydir ta'sirlar va omillar sabab vaqt o'tgach ular kichikroq va
yoqimtoyroq jonivorga aylanganlar. Balki bu kichik turdagi yalqovlarning daraxtga tirmashib chiqishi bilan bog'liqdir va ularga yerda yashovchi ulkan qarindoshlar bilan ozuqa talashib, tortishlariga hojat qolmagan. Buning natijasida ushbu kichik tur daraxtlarda yashab qolgan va yo'q bo'lib ketishdan xalos bo'lgan. Ularning ulkan qarindoshlari migaterialar, yaxshiyamki o'txo'r bo'lishgan. Aks holda ular bunday ulkan jismlar bilan duch kelganini yo'q qilib yuborishlari mumkin edi. Gorgonopslar. Gorgonopslar chuqur o'tmishga ega yirtqichlar bo'lib, yer yuzida paydo bo'lgan eng qadimgi sut emizuvchilar hisoblanadi. Bir qarashda go'yo kaltakesak, yo'lbars va itni chatishtirgandek tuyuladi. Ular dinozavrlar davrida 50 million yil ilgari umr kechirganlar va gorgonopslar yer yuzidagi barcha sut emizuvchilarning eng qadimgi ajdodlari hisoblanadilar. Ularning uzunligi 2 metrni, 4 oyoqda harakatlanayotganlarida esa tana balandliklari 60 santimetrni tashkil etgan. Lekin bu hayvonlar Janubiy Amerikadagi eng yirtqich jonivorlar hisoblanishgan. Jag'lardan tashqariga chiqib turgan 13 santimetrli etishlari tufayli ular juda xavfli hisoblanishgan. Ko'rinishlarigina qo'rqinchli emas ularning. Bu tishlar yordamida o'ljaning tanasini soniyada bo'laklab tashlaganlar. Anchayin baland bo'ylari tufayli ular ov vaqtida o'ljaning bo'g'zidan bo'g'izlash imkoniyatiga ega bo'lganlar. U tez harakatlangani tufayli o'ljasini quvib yetish imkoniga ham ega bo'lgan. Gorgonopslarning yo'qlikka yuz tutishlari esa Permis davriga to'g'ri kelgan. Katastrofa oqibatida yer yuzidagi 90% hayvonlar yo'q bo'lganlar. Lekin o'z vaqtida bu itlar yer yuzini qo'rquvga solgan. E'tiboringiz uchun tashakkur. Siz bilgan va bilmagan ma'lumotlar hamda dunyo ajoyibotlarini taqdim etib boramiz.